ki bir ko'ngli buzuqning xotirin shod aylagay. Oncha bor kim Ka'ba vayron bo'lsa obod aylagay. Daryo toshqin suvlar to'lqin o'tolmayman yor yor botim og'riq manzil uzoq yetolmayman yor yor shumbola kuylaydi. Men o'zi yig'lasam rostdan yig'layman, bo'lmasa yig'lamayman. O'sha jarayon kelganda endi Asadbek degan odam qiblaga qarab dardini haligi bir qilgandan keyin haqiqatda bir haligi bir odam boshqa taassurotga tushadi. Har bitta syomka, har bitta jarayon shunaqa qiziqarli o'tganki, darhaqiqat o'sha zamonga, o'sha kunlarga kirolganmiz. O'sha muhit nima deydi? Shunaqa mujassam bo'lgan o'sha paytda. Shuning uchun ham hammasi bir haqqoniy yurak-yurakdan chiqqan deb o'ylayman. O'ldi ketdi demanglar. Eslaganda tirikmiz. Yaxshi yomon kunlarda madadkormiz, sherikmiz. Vujudimiz tuproqdir, gul ruhimiz havoda. Bizni eslaganlarning umri bo'lsin ziyoda. 25 yil bu 25 soniya ham emas-da ona uchun. Lekin 25 yil ichida Farangiz shuncha odamni mehrini qozondiki bu bola maxsus qilmasdi bunaqa narsani. Farangizni bilmagan odamlar ham rasmini ko'rib bo'lsa ham shunchalik mehr bilan to'lib toshardiki boshqa insonlarni aytmayman, muloqotda bo'lgan insonlarni, yaqinlarini, mana tog'alarini toshab yig'ladi. Tosh yig'ladi. Tog'lar xuddi yorilib, bilmayman. Dunyoda bo'lmaydigan narsa bo'ldi-da. Doim yonimda nima bo'lmasa ham yordam berib, yo'l ko'rsatib doim tabassum. Umr ko'rib ham qilib ulgurmaydigan ishlarni mana shu qisqa umrlari davomida qilib ulgurishdi. Va o'zlaridan so'ng chiroyli xalqning qalbida imzolar qo'ya olishdi. Ha, Rajimetovlar sulolasi mana shunday san'atimiz fidoyilaridan. Abida Asomova, я заметил задолго, как он появился в кривом зеркале, он у нас и в смехопанораме до этого снимался. И когда я приезжал в Ташкент, мы много общались. А в Ташкент я приезжал каждый год, иногда даже по два раза. Это город, который я очень люблю, который я очень ценю. И зрителей было всегда много на моих концертах очень. И я всегда среди зрителей замечал Абида Асомова. Иногда он даже на сцену выходил, и мы импровизационно шутили. И я оценил тогда его чувство юмора. Он созванивался со мной. И я думал, как его применить в кривом зеркале. И надо сказать, что этот вопрос был очень легкий, потому что мы были за многонациональный коллектив. Мы были за то всегда, чтобы люди жили во взаимопонимании, во взаимоуважении. И надо сказать, что у Абида не только артистический талант был, но и внутренняя культура в общении с людьми. Он никогда не мог позволить себе что-то грубо сказать. Сейчас молодежь язвительно шутит друг над другом. У Абида этого не было. И в наш коллектив, к нашему коллективу он подошел очень. И первый эксперимент очень удался нам, и ему, и нам. Ему надо было понять, что он делает,
А нам надо было понять, что ему предложить. И вот эта диффузия произошла очень успешно, и мы были все счастливы друг другу. Внимание! Скорый поезд номер 15 Москва-Ташкент будет отправляться в Бокнинг-Масни-Нюльпольский платформе. Ты сама поняла, что сказал? Повтори, пожалуйста. Повторяю. Скорый поезд номер 15 Москва-Ташкент будет отправляться к Мосинок-Мосинок-Мосинок-Мосинок-Мосинок платформы. Ты русский язык знаешь? В школе учился, да? Я тебе спрашиваю, какой платформа? Где поезда башка, где зад? Ну, повтори еще раз. Повторяю для тупых. Скорый поезд номер 15 Москва-Ташкент будет отправляться в Мотнак-Мюнок-Мотник-Мотник-Мотник-Платформы. Говорилка ты репродукторная. Аудиосволочь. Вот ты. Kişmiş kuşu var hemen yeseniz, yürekimden cay veremem gelseniz. Navat kuşu çay veremem içseniz, yürekimden cay veremem gelseniz. Yerteyi geç yollarında gözlerim, zerfer ona dondu küte yüzlerim. Yerteyi geç yollarında gözlerim, zerfer ona dondu küte yüzlerim. Naha gidip varma size azizim, navalara tula yürek sırlarım. Naha gidip varma size azizim, navalara tula yürek sırlarım. Kişmiş kuşu bal veremen yeseniz, yürekimden joy veremen gelseniz. Navat kuşu çay veremen içseniz, yürekimden joy veremen gelseniz. Hazır yanımda bo'lganingizda bilaman, hamma ishimni chetga surib, siz meni hazır uydan olib chiqib ketgan bo'lardingiz. Hamma ishimni tashlab siz bilan ketgan bo'lardim. Borib maza qilib dardlarimni aytib siz bilan gaplashib o'tirgan bo'lardim. Bitta narsani afsonaman. Onajonim yolg'iz o'g'illarini, to'ylarini ko'rolmadilar. Shunga juda ham afsus qilaman. Choylar jannatdan bo'lsin. Har doim maktabga meni jo'natardilar, birgalikda ketardik, lekin doim meni maktabga tayyorlardilar. Fartuklarimni dazmonlab berardilar, sochlarimni. Ko'pincha oyim kelib sochimni o'rib qo'yardilar, sochim uzun bo'lgan. Bir kun ishdan kech qolib keldilar oyim. Hech uzun yig'laymas, sochimni tarolmayman, juda uzun sochim, qalin. Juda yig'laymas, qanday qilib ketaman, maktabga bormayman. Keyin kemasarini sochini bir o'rib qo'yardi, sochimni taradilar. Bahrom akam rahmatli kelib qoldilar. Ekalalari sochimni tarab, ikki tomondan ushlab, ish qilib, breblab sochimni o'rib qo'yganlar. Ana shuni doim gapiramiz, yaxshi eslaymiz, kulib eslaymiz. Yonlarda yotardim, sekin onam, yur adeng uxladi, yur chiqib hovlida gaplashamiz desalar, ko'zlari yumuq qo'llari bilan damda qilib qo'yardilar, yot, yot yonimga, turib ketma derdilar-da. Ukalarim kelib yotvasa ham, tur bu opingni joyi. Tur dirdiladi. Yonimda yotib gaplashib yotdirdilar. Armonim yosh o'tib ketdilar. Mirzakam Azizov to'g'rilarida juda ham ko'p narsani gapirishim mumkin. Shaxsan
talabalik paytlarimda ustozlik qilganlar, vokal darsidan ders berganlar, ham ustozim, ham akam meni ukam deb qo'yardilar-da, qachon ki meni ukam yaxshimi deb telefon qilib, meni ukam qandaysiz, meni akam deb gaplashardim. Juda ham aka-ukachiligimiz, juda ham mehr-oqibatimiz haqiqatan mehribon insondilar. Mirzakam juda ham yaxshi insondilar. Ilohim yotgan joylari nurga to'lsin. Musofirchilikda juda ko'p joyda bo'ldik. Xususan Rossiyada, Turkiya davlatlarida, Amerika Qo'shma Shtatlarida, hattoki Gumrohlar filmini olgan paytimizda Amerika Qo'shma Shtatlarida juda ham ko'p deyarli agar Mirzakam bo'lmaganlarda bu filmni suratga olishimiz qiyin bo'lib qolardi. Buni Hilol akam o'zlari ham tasdiqlasalar kerak albatta. Juda ham jon kuydirdilar. Haqiqatan vatanparvar, elini, xalqini, yurtini, oilasini sevadigan inson edilar, ilohim. Farzandlarining umri uzoq bo'lsin. Bilasizmi? Respublikamizda kichik va o'rta biznesni rivojlantirishlari uchun xususiy tadbirkorlarga kredit berish va iqtisodiy islohotlarni amalga oshirishda moliyaviy tizim idoralari faoliyati haqida so'z yuritar ekanmiz. Bu borada albatta banklarning ahamiyatini alohida e'tirof etish joiz. Hozir har bir bankda o'zini maslahatchi guruhlari tuzilgan. Bu guruhlar o'zini biznes rejasiga ega. Mirza Azizovda shunday bir xarakter bor edi. U ham bo'lsa, kimdir nohaq gapirsa, uni jim tinglay olmasdi. Albatta qoni qaynab, haqiqatga tik qarar. Insonlar bilan muloqotda bo'lgan chog'da esa samimiy bo'lishga intilardi. Ammo hayot uni ham barcha mashhurlar kabi chunonam tegirmondan o'tkazib imtihon qildikam, bu kabi besamar janglarda yurak deganlari dars ketdi albatta. Chunki u bir xil notantilar kabi o'zi haqida eshitgan tuhmat gaplarni shunchaki yon atrofidan o'tkazib yubora olmas edi. Xuddi shu ma'noda uning chap ko'ksida urib turgan yuragi hali bir parcha go'shtga aylanmagan edi-da. Iltimos. Bundan keyin bir tomonlama intervyularga, bir tomonlama suhbatlarga, bir tomonlama gaplarga quloq solmang. Xalqimizda ota-bobolarimizdan qolgan bir maqol bor. 7 o'lchab, 1 keskin degan. Avval tahlil qilib, keyin gapiring. Demokratiya degani shallaqlik emas. Agar men hali bu 100dan birini gapirdim. Bor haqiqatni gapirsam, binolar qulab tushishi mumkin. Mirzani mana shunday besamar janglar, unga qilingan ozgina noxush gaplar, unga bo'lgan nohaqliklar yedi. Men bunday dag'dag'alardan qo'rqmayman. Mard bir marta o'ladi deyishadi. Agar ajalim yetgan bo'lsa, men tayyorman. Eslasam, o'sha kulib turgan chehrasi, samimiyati, do'stmi, dushmanmi, yaxshimi, yomonmi, kattami, kichimi, hammaga birdek yaxshilik qilishga oshiqadigan bir inson ko'z oldimda gavdalanadi. Oradan yillar o'tdi, o'sha yaqinlashganimizdan keyin 6-7 yillar o'tganda o'g'lim voyaga yetib uylanadigan bo'lib qoldi-da. Keyin kelin qidirayotganimda shu bizni sohamiz tushunadigan, bizni sohamizni, san'atni hurmat qiladigan bir oila bilan quda bo'lishi niyat qildim va bir to'yda uchrashib qoldik. Shahnoza Bonoga mana o'g'lim dedim, bo'yi 1.80, o'zi chiroyli, aqlli, oliy ma'lumotli. Shu yigitga bir yaxshi qiz topishimiz kerak desam, mayli ko'ramiz. Voy Shahnoza Bonu, o'zingiz siniz yo'qmi dedim. Desam, yo'qman, sinim sizga bo'lmaydi opa. Oddiygina men sinim dedilar, xudo rahmat qilsin. Keyin men yopishib oldim. O'g'limga menga ham o'sha oddiy samimiy qiz kerak edi. Behisob shukr qilamanki, shu kelin tanlashda, quda tanlashda Alloh bizni adashtirmagan ekan. Yaxshi kelin kelsa, o'g'lingizdan ham ko'proq, qizingizdan ham, endi qizingiz bir qadam uzoqda, birovning xonadonida, qizingizdan ham ko'proq sizga
mehri ko'rsatadigan, bir piyola choy tutadigan, kayfiyat yo'q bo'lganda sizni tushunadigan, joningiz og'rib turganda sizga davo bo'ladigan kelin bo'ladi, agar u yaxshi kelin bo'lsa. Opam bilan bitta ota-onadan tug'ilgandan faxrlanaman. Bizning oilamizda opamdan ko'p narsani o'rganganmiz-da. Shu himoya qilishi, bir-birimizni qo'llashi. Hozir bolalikni eslayapman, urushganlarimizni. Lekin baribir ko'p bizni himoya qilib yurardi opam. Mani soch turmaganim ham ilgaricha bunaqa qilib yurmasdim, soddaroq edim. Opam o'tgandan keyin umidi menda onasining simosini ko'rish xohladi. Shundan keyin mani sochimmi, opam sochimmi, o'zimga e'tibor berib har yili bo'yanishlarimni o'zgartirdi umidi. Menda onasining simosini ko'rmoqchi bo'ldi shekil. Men bir tomondan xursand bo'ldim, lekin baribir opam boshqacha dunyo edi, doim quvnoq yurardi. O'sha onamni sog'inganimdan onam endi blondinka edilar, sochlari sariq edi. Xolamlarni ham onamlarga o'xshatmoqchi bo'lib, sochlarini sariq qilib o'tiribdi. Inson nimagadir qiziqsa kerak. Men o'sha kichkina qizligimdan narsa pishirishlarga ko'p qiziqardim. O'zim onamni ham juda yaxshi pishirardim. Pishirilgan narsalarni ulardan ko'ra men ham har xil narsalar pishirgim kelardi. Hozirgacha bo'sh vaqtim bo'lsa, nimalardir pishirgim kelib qoladi. Masalan, baklava yoki qandir boshqacha pechenyelarni, o'sha qalarni yoqtiraman pishirishlarni. Tortlarga uncha juda ham xushim yo'q. Adam qish, yoz, har xil tavolida ham hovlida o'tirishni yaxshi ko'rardi. Hovlida stullar bo'lardi. Shu hovlida o'tirishni yaxshi ko'rardilar. Daraxtlardan bahra olardilar. Har bir daraxt gullashi odam uchun bayram edi. Ayniqsa mana shu o'riy daraxt turibdi, kirib kelib o'riy daraxt gullagan kuni kelib ko'rdim. O'riy daraxt gullaganini ko'rib shunaqa odam juda ham ta'sirlandim. Mana shu daraxtlar bor. Odam ko'rsalar xursand bo'ladigan. Odamlar har bir narsamizdan xursand bo'lardilar. Har bitta kelganimizdan, eshikdan. Uyga kirib ko'nglim taskin topadigan narsa. Ular shu uylarda xursand bo'lib, baxtli bo'lib yashashdi. Har bir o'rinda, har bir eshikdagi mana joylar, odam o'zlarini har bitta buyumlari, jihozlari, har bitta narsani joydan joyga qo'ymasdilar. Qo'yganlaridek turish kerak edi. Shunaqa. Uyda ularni o'rinlariga mayli endi akalarim, uyda odamlar borligi shu narsa ko'nglimizga taskin beradi. Albatta chaqirishlarini juda ham sog'indim. Nazih deb chaqirardilar. Onamlar Naziha deb chaqirardilar. Lekin odam Nazih deb chaqirardilar ko'proq. Chaqirishlarini juda ham sog'indim. Radio 21 nomi bilan elimizga tanilgan o'zbek hip-hop reperi Shahzod G'ulomov 1981 yil 10-oktyabrda Bo'ka shahrida dunyoga keladi. 1988 yildan to 99 yilga qadar 2-chi maktabda ta'lim oladi. Bolalikdan juda sho'x bo'lgan Shahzod maktab o'qituvchilari va o'quvchilarini mehrini qozongan bo'ladi aslida. O'quvchilik davridan boshlab tengdoshlari o'rtasida turli xil tadbirlarni tashkil qilib, o'qituvchilari bilan do'stona munosabatda bo'lgan bu quvnoq yigit hamisha xarakter jihatdan juda ham quvnoq, hazilkash, adolatli va aqlli bo'lgan. Ko'pincha aka-ukalar endi sirlashadi hayotda. Shu ota-onam vrach bo'lganligi uchun shaxs tikanmi san'atga kirishiga ozgina boshida to'sqinlik bo'lgan, lekin baribir shu san'at yo'lini tanlab, san'at yo'lini davom ettirib, umrini oxirigacha shu san'atkor bo'lib o'tdilar. Eng qiynalgan paytini nima desam bo'ladi? O'sha ijodlarini boshlagan paytlarida bizani O'zbekistonda endi rep yo'nalishi kuylagan qo'shiqchilar bo'lganda lekin uncha u darajada rivojlanmagandi, nima desam bo'ladi.
yo'q bo'lib ketgan desa ham bo'lardi. O'sha paytlar shaxsitganmi, o'ziga yarasha bir qilgan yutuqlari deb o'ylaymanki, adabiy tilda ham rep kuylasa bo'lishini ko'rsatib o'tib ketdilar-da, bu narsani birinchi bo'lib boshlab berdilar. Isbotlab ham ketdik, uyda gap qilardik, choyxona qilardik-da. Momo rahmatli bir kun ketdi-da, aytmabdi ham menga. Men uxlab yotganman, singlim kirayotdi-da, aka Momo akam keldilar. Qo'ying, qo'ying desa ham oshxonada o'tirib piyoz artotdilar. Og'iz ishlarga kirishib ketgan. Keyin o'rnimdan turdim, yuzimni yuvdim. Chiqdim, Momo aka dedim, bekor qilibsiz, aka dedim. Endi biz aka deb sizlashib gaplashardik bir-birimiz bilan. Ya nima deganingiz u? Ya singlingiz o'zi meni qo'li pazanda. O'zim singlimga qarasam nima qildi aka dedi, yo uyat bo'ladi aka dedim. Uyat bo'ladi. Yuring dedim, zalga kirib o'tiramiz dedim. Singlingiz o'zi do'ndiradi. Ularni galligi edi-da choyxona. Xijolat bo'lib piyozlarni artishib yuboribdi-da endi ovqatga tayyorgarlik ko'rdi. O'sha vaziyatlarni ko'p eslayman. Undan tashqari singlimni to'yda ishtirok eta olmadi. To'yda juda ham xizmat qilgisi kelgan edi. O'zi aytardi. Sayyora singlim sizni to'yingizda xudo xolisi o'zim choy tashiyman ertalab oshida deb niyat qilardi. Oxirgi kun shuni ko'rdim Mo'minni. Oxirgi shu suhbatim shu bo'ldi. Jahongir Fozilxonov bilan kelishganida u shunaqa o'zini muloyimligi, otiga mos edim, mo'minligi va har bitta ustoz aytgan gapini ikkita qilmasdan harakatchan, juda ham musiqaga juda ham mehri kuchli bir inson edi. Shunaqa yaxshi bola ediki, hattoki bir gastrollarga borsa, bu narsa ko'tarib kelardi. Achkiyimi qanaqadir yaxshi savrimenniy narsalardan jinsilar boshqalar olib keladi. Qozog'istonlarga gastrol safariga bo'lganda yaxshi-yaxshi nimani o'ziga yeb ko'rsa bizga ham olib kelardi. Juda ham mehribon, juda ham yaxshi aqlli bola edi. Ovozi juda ham manikiga o'xshab ketadi. Ushanchi ulasa xursand bo'lardim. Uni vafot etgan to'g'risidagi xabarni Turtsiyadaligimda eshitdim. Mana hali ham hozirgacha shunaqa afsuslanaman. Uni mana shu marosimida janazasida ishtirok eta olmaganimni. Albatta, jon jannatda bo'lsin, juda ham yaxshi inson edi. Ko'p rozi bo'linglar deyurardi. U odati yo'q edi oldin. Oldin u odati yo'q edi. Rozi bo'linglar mendan, rozi bo'linglar. Mana misol Jahon akam ham aytib beryaptilar, endi biz Mo'min rahmatlini qo'ydik, 3 kun turdik, 5-chi kuni Qashqadaryoga uchib ketganmiz. Ularni ko'rishga. Ular ishtirok etisha olmagan janazada. Demoqchimanki, borganimizda nima dedi, nimalar dedi, oxirgi kunlar nimalar bo'ldi o'zi deb gaplashyapmiz-da. Aytayotdilar-da Jahon akam, yo'lda to'xtaymiz deb otdilar, baklashga deb suv quyib turadi, to'xorat olaman deb otdilar. To'xorat olib bo'lishim bilan Jahon aka mendan rozi bo'ling derkan. Jahon akam quyib tursalar suvni. Suvni quyib turar ekanlar, to'xoratini olar ekanda, aka rozi bo'ling qilgan mehnatlaringizga deb rozi rizolik so'rayapti. Muzab deyotdilar-da endi oxirgi payt faqat shunaqa rozi rizolik so'rab yotibdi deyurdilar-da endi. Chunki mo'min rostdan shunaqa bo'lib qoladi. Oxirgi payt faqat rozi bo'ling, aka hammasiga rozi bo'ling deb ketardi. Kulib, misol, например, xafa bo'lmas, rozi bo'linglar, rozi bo'linglar deb ko'p so'z ishlatdi. Ruhi xonandalari bilan 2009-yilda sodir bo'lgan mudhish hodisa oqibatida Mo'min Oripov 25 yoshida hayotdan ko'z yumadi. Mazkur noxush voqea 28-dan 29 iyunga o'tar kechasi Surxondaryo viloyatida yuz bergan. Surxondaryoga konsertga berishgan ona dedi, Tojikistonda Dushanbeda dedi, sirkda konsert beryapmiz dedi. Keyin dedi, Tursunzoda stadionida beramiz dedi. Kechqurun yo'lga chiqamiz deyishdi. Kechqurun soat 10 lar atrofida telefon bo'ldi. Onajon, biz O'zbekiston chegarasidan o'tibmiz. Zaholisi uyda bo'lamiz. Aytdim bolam, ovqat-pohat yedinglarmi yo'lga chiqayotgan desam, yedik, Jahon akam ovqatga olib kirdilar, hammamizni ovqatlandik dedi. Biz kelyapmiz dedi. Kechasi shu xabar keldi. Ukasiga birinchi xabar kelgan. Ona akamga avariyaga uchrab dedi. Men kechqurun gaplashdim-ku desam, kechasi yo'lda o'tayotganda Surxondaryoda avariya bo'ldi, shunaqa deydi. Bu yog'ini keyin bilmayman. Men o'zimdan ketdim. Agar mo'min do'stimiz hozir bizi qatorimizda, hozir yonimizda bo'lganda, agar men o'rtog'im bilan har doim ko'proq ko'rishib turardim, ko'proq suhbat qurardim. Mana hozir shuncha yil bo'ldi, mo'min o'lganiga bir 12 yildan oshdi. 12 yildan oshdi. 13 yil bo'lib qoldi. Yerga qo'ygan paxtimizda o'tda ko'pchilik yo'q edi. Oddiy joy edi. Men o'sha joyni to'g'irlab qo'yganman o'zimga. Chunki o'sha yerdan o'tsam duo qilib qo'yaman, har doim eslayman. Agar hayot bo'lganda nima deyman endi, aka? Endi o'rtog'imni quchoqlardim, o'rtog'im
deb anaq qilardim. Nima deyman, boshqa ishtama deya olmayman bu haqida to'g'risi. Gapira olmayman. Faqat duo qilamiz, Allohdan so'raymiz. Narigi dunyoda Xudo xohlasa jannatlarda ko'rishamiz inshaalloh o'rtog'imiz bilan. 15-mart kuni tug'ilgan kuningiz. Adams aytdiki, mayli endi 12-martda ketib, 12-martda keldikmi? Yig'in qiladigan bo'lsa, dedilar, 15-martga to'g'rilab qilgan dedilar. 15-martga mo'ljallab qildik. O'shanda hamma o'tiribdi, hamma tabriklagani kelgan, hamma kelib salom alik qilib, bir mahal bilan hojam yugurib keldi. Bu joyga keldim dedi. Tepada turgan rasmi xuddi bir mashinaqim itor vargandek bo'lib, rasm oldilariga uchib tushdi. Hamma qotib qoldi o'sha yerda. Men aytdim, "Bolam, ruhing keldimi, mal oldim" dedi. Hamma duo qildi, Qur'on o'qdik. Qabr o'rganib keldik.